Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan pseudo elementlar, pseudo klasslar va CSSdagi tanlovchilarning kuchi haqida gaplashamiz. Mana shunday tartibda siz mana shu holatni chiqarib olishingiz mumkin. Unda qo'yamiz. Tabni bosamiz. Bu yerga albatta nima ulashimiz kerak? CSS ulashimiz kerak. Mana men CSS'ni ulab oldim. Xo'p. Bu yerda yana bitta div element yasab olaman. Misol uchun box. Box'ni tanlab olaman va buni background color'ni red qilaman. Mana ko'rinmaydi bu chunki bir nimasi yo'q, viz bilan height yo'q. Viz va height'ni ham qo'yib qo'yamiz. Mana chiqdi. Men buni justificant qilib o'rtaga keltirib olganman. Xo'p, pseudo klasslar nima? Boxni ustiga sichqoncha kelgan paytda buni ishlatishim mumkin. Misol uchun boxning hoveri. Rangi yashilga o'zgarsin. Xo'p. Xo'p. Ustiga sichqoncha kelgan paytda yashilga o'zgaryapti. Endi bu jarayonni sekinlashtirishni bitta yo'li bor. Transition deyiladi, background deb turib 0.3 sekundda amalga oshsin deb qo'yamiz. Mana chiroyli bo'ldi. Xo'p, endi xuddi shunda sherigi bor. Ustiga olib kelganimizda bo'lmaydi bu, uni bosgan paytimizda bo'ladi mana. Bu bizda aktiv deyilar ekan. Xo'p, endi bularning bitta sherigi A degan klassimiz bor edi. A degan elementimiz bor edi. Bu link edi. Href deymizda. Misol uchun qanaqadir saytga olib ketadigan qilib qo'yamiz. Mana qanaqadir saytga olib ketadigan bo'ldi. Xo'p, endi linklarda bitta imkoniyat bor. Bu yerda test yozib qo'yay, adashib ketmaslik uchun. Mana. Endi bu yerda ikkita reshotka qilib qo'yadigan bo'lsam, bu saytga hali kirmagan bo'laman. Bunda kirding deb yozilar ekan, shuning uchun keyinlar yulduz qo'yib qo'yamiz. Mana kirmagan saytim turibdi. Endi e'tibor beramiz. Linklarda bitta narsa bor. Bu visited degani. Bu qachonki birorta saytga bir marta kirib chiqqanimizdan keyin ishlaydi. Ungacha ishlamaydi. Hozir bu linkimizda agar mana shuni to'g'ri reshotga qilib qo'yadigan bo'lsam ishlaydi. Mana chunki oldin bu saytga kirilgan mana. Visited oldin kirilgan saytdan linkiga nisbatan ishlaydi. Input bo'ladigan bo'lsa, unga ham bitta zo'ridan bor. Inputni klassini box qilib olaman. Mana chiqdi. Agar bunda ichiga meshga kirgan payti rangi o'zgarsin demoqchi bo'lsam, mana shunday bo'ladi. Mana ichi sichqoncha kirganda, narsa yoshi imkoniyati paydo bo'lganda rangi o'zgaradi. Shu pseudo klassimiz focus bo'ladi. Mana shu asosiylari. Focus, hover, active va mana ko'rdingiz, visited. Mana shular asosiylari. Xo'p. Va bundan tashqari, tanlovchilarni ham turli yo'llari bor. Misol uchun, boxni 10 ta box bor deylik. Sahifada buni div qo'ymasa hozir rasvos chiqadi. Shunaqa boxdan 10 ta bor. Boxdan 10 ta bor. Mana chiqib oldi. Endi bularni saflashimiz uchun flex wrap degan narsa bor. Sig'may qolsa keyingi qatorga tushsin degani. Bir donasi sig'may qolibdi xolos. Orasida maydon ochilishi uchun margin deymanda 20 piksel deb qo'yaman. Mana. Endi tanlovchilardan yana bir mashhuri bor. O'zi 2 nuqta qilsangiz juda ko'p chiqib keladi mana. Bulardan mashhurlaridan tepada ekan ko'proq. Aha. Xo'p, bulardan mashhurlaridan qaysi biri marker tanlangan paytda ishlaydi? First line bo'lsa, birinchi qatorga tekstga nisbatan ishlaydi. Placeholder inputning placeholderga nisbatan ishlaydi. Xo'p. Bo'sh paytda ishlaydi. Inputning radiusi cheket bo'lgan paytda ishlaydi. Xo'p.
disabled bo'lgan paytda ishlaydi input, input bo'sh paytda ishlaydi, input yongan paytda ishlaydi. Birinchisi, mana birinchisi degani bu mana shu elementlardan birinchisi degani mana. Hop. Box klassidagi elementlardan birinchisi mana. Va xuddi shunday oxirgisi ham bor. Was child deb yozmasam, yo'q. Hoz ko'ramiz. Mana was child ekan. Lekin oxirgisi negadir o'zgarmadi. Hoz sinab ko'ramiz. Was childni oldimi yoki yo'qmi? Yo'q, was child bunga nisbatan ishlamayapti ekan. Hop. CSS to'g'rilanganmi qarab ko'ramiz. Xo'sh. Last chat kelyapti bu yerga. Mana shunday qilsalar ham debugging qilishlar mumkin. Last chat bilan qandaydir muammo bo'ldi shekilli. Hop. Bu yerda keyin NS degan narsa bor. Hop, mana NS chat. Bu hammasi ishlasa kerak menimcha. Bir dedim, bir N. Hammasi bo'ldi. 2N deyman. Bu yerda mana narsa adashtirmasin. 2N degan paytimda har juft sondagisi ishlayapti. 3n deyman. Har 3-uncisi ishlayapti. 4n deyman, har 4-uncisi ishlaydi. Mana. NSChild shunaqa qilib tanlab olish imkoniyati. Xo'p, shunchaki raqam yozib qo'ysam, o'shanisini olar ekan. Xo'p. Yana bulardan mashhurlardan qaysilari bor edi? O'zi bular juda ko'p, lekin hammasini ham ishlata olmaymiz. Hop hop. Redonly bo'lgan paytda ishlaydi. Redonly degan o'zgartirib bo'lmaydigan qilib qo'yish mumkin. Required paytda ishlaydi. Bu yerdan hammasini ko'rib chiqishsizlar bo'ladi. Har xil imkoniyatlari bor. Hop. Asosiylari shu ekan. Menimcha bundan boshqa mashhur yo'q. Endi pseudo elementlar bor. Ular qanaqa elementlar? Ular element, lekin ular qanaqadir bezak, lekin element qilishga arzimaydi. Misol uchun boxni tepasiga shapka kiygizib qo'yamiz hozir. Xo'p. Bu uchun after yoki before degan elementlar bor. Ular CSS orqali yasaladi. Before degani masalan content degan qismini yozish shart. Bu siz bular ishga tushmaydi. Mana test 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 qo'shilib chiqdi hammasiga. Birdan qoldiraman bu yerda. Mana. Xo'p. Bu asosan shu stil berish paytida ishlatiladi. Contentini doim 0 qilib qo'yishadi-da. Width 200, height 200 qilib qo'ydim misol uchun. Background color'ini green qilib qo'yaman. Xo'sh, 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 nima muammo? Ishladi. Test yozib qo'yaylik. Bunda muammo bu yerda ekan. Ha, bular odatda inline bo'lishadi, shu uchun blok olishimiz kerak ekan. Bular qanaqadir bezak qo'yish uchun ishlatiladi. Misol uchun, hozir mana shapkasi olaman. Shapkasi uchun bu 50 bo'lsa ham yetadi. Xo'p, va mana shapka bo'ldi. Sal teparoqqa ko'tarib qo'ysam bo'ladi. Bu uchun position ishlatishim yoki transform ishlatishim mumkin. Transform shu geometrik imkoniyatlar bilan surish. Misol uchun transform degani bu, translate degani bor. Bu bilan tepa pastdan sursak bo'ladi. Misol uchun 50 piksel deydigan bo'lsam, yonga 50 piksel surdi. Bu yerda 0 piksel deyman, ya'ni yonga hech qancha surdimaymanda. Tepaga 20 piksel surdiman. Tepaga deyish uchun buni minus qilib qo'ysam, mana tepaga qarab suradi yoki mana minus 50 piksel qilib qo'yaman. Yoki minus 80 piksel qilib qo'ysam, mana shunaqa chiqib oldi. Asosan shunaqa bezaklar berish uchun bu ishlatiladi. Buni after ham xuddi shunday, deyarli farqi yo'q, faqat bittasi elementga boshidan, bittasi oxiridan qo'shiladi. Xo'p. Pseudo klasslarimiz va pseudo elementlarimiz shu edi. Xudo xohlasa keyingi darslarimizda position mavzusini chuqurroq ko'rib ketamiz. Barchaga omad, keyingi darslarda ko'rishguncha.